Assalomu alaykum mehmonlar. Assalomu alaykum ekran oldidagi Shini güzel Yepak yo'li sadasi programmasiga qatnashgan mayirlarning ishin haqiqiy ovozdan olishga taqozo bo'layotgan barliq qarindoshlar. Shinuri biotexnikasida Sulton zavodida ishlangan go'zallik bilan chin go'zallik buyumlari mayirlarga omad tilaydi. Balkim bu qadimgi programmamizga qatnashgan mayirlarning qanday tarixlanganligiga hammalar qiziqayotgan bo'lsa kerak. Undaqda oldi bilan mukofot buyumlari bilan tanishib chiqaylik. Ring darajaga erishgan mayirni asal makoni g'ulja ishlab satto va asalni bozorga solgandan beri xalqimizning yoqtirib iste'mol qilishiga erishgan G'ulja Paktil musulmoncha maktab ishlab chiqarish shirkati 200 million qiymatidagi avtomobil bilan tartiblaydi. Ring daraja mukofotimiz bilan ayt katta uzoq yillik tadqiqot natijasi bilan diyorimizda tunji bo'lib, Xudgar markasidagi a'lo sifatli yurishlik soda suyini ishlab chiqarib, xalqimizning yoqtirib iste'mol qilishi va ishonchiga erishgan Urumchi Xudgar fan texnika taraqqiyot shirkati 150 million qiymatidagi avtomobil bilan tartiblaydi. Darjı mukafatımız olsa Uyghur tibabatçilikine belgelik düz şahsıl kılan Şincan Kinara Mevlakçılıki Erkan Meslatları təminligen 100 milyon kıymetindeki avtomobil. Kötün darjı mukafatımız olsa Zılattığınızdan amayen soğan Şincan Mötüver Halkara Soğut Şehir Şirikti Elzok Kiyimçilik'e təminligen 50 milyon kıymetindeki avtomobil. Şuna kıyırmışlar, mukafat buyumlarımız intayın katta. Öz növetide bizden mayırlarımızdan tayarlık mı intayın kuta. Hani mayırımız sahnimizge merhamet. İpek yolu sahnimiz her saha, her kesipki heveskarlar için her kaçan Allah sahnesi bulalıydı. Kini biz növbette Janubiy Şinjanning Avat Sodi şehirlerinden biri bo'lgan Aqsu diyarından kelgan Alijon To'xtuning yurak tevishlarini anglab baqaylik. Meni qiziqishim bo'lsa, shu sayohat qilish, klassik muzikalarni anglash, tantarbiya, yolg'iz qolgan chaqlarimda satar, dutar chilish, yana she'riy asarlarni yozish. Meni bu musobaqa qatnashib qolishdik. Asosiy maqsadim bo'lsa, bu musobaqa degan uttirish ancha bek cho'ng masala emas men cho'g'an chaqlar. Biz san'atkor bo'lgan ekanmiz, o'zimizni cho'qim yaxshi tashviqot qiladigan bir sahnalarga muhtoj ham shunday fursatlarni izlab yuramiz. Shu sahnada bir tashviq qilsam, shu 4 ustozdan yaxshi takliflarni olsam, taraqqiy qilsam degan maqsad keldim. Shu musobaqa bo'lgan ishonchim 4 kuchli moyaning ichiga kira olishimga 100% ishonchim bor. Uyghur güzelim iki ilan kaş çıraylı. Uyghur güzelim iki ilan kaş çıraylı. Qaraşı tebessüm bilen şehlas çıraylı. Qaraşı tebessüm bilen şehlas çıraylı. Hamet latafette güzel lal kılar canni. Hamet latafette güzel lal kılar canni. Şermi haya sahibi bernaz çıraylı. Şermi haya sahibi bernaz çıraylı. Gül gül yüzde yandı kuyaş, bekti kuyaşı. Gül gül yüzde yandı kuyaş, bekti kuyaşı. Altın kolu gül tehtesi tılas çıraylı. Altın kolu gül tehtesi tılas çıraylı. İçre sada kaddin vapa
babda tenha kalbide hecep istegi dünyası çıraylı İlham kuşkuve Şirin Sübhanu naz bilen iması çıraylı Uygur kızının iki hilal aşı çıraylı Uygur kızının iki hilal aşı çıraylı Altın kolu gül tehtesi tılası çıraylı Altın kolu gül tehtesi tılası çıraylı İması çıraylı sıması çıraylı Assalamu alaikum. Ve aleykümselam. Vay kile özümüzde tanışıp alayını. Mening ismim Alijon To'xti. Aksu Qartaldan keldim bu yil 28 yaş. Burun ders hep bakkan mı kesbi ders? Yo'q. Kasbiy dars deb baxmagan shu. To'liq qo'ttirni bitirib o'qish fursati bo'lmay qolib, keyin Urumchiga bir ishlar bilan keldiga chiqib kelib, Urumchida 2 yil ishdan sirtqi hisobda haftada 2 soat ovoz chiqarish nazariya dars olgan Izroq. Yaxshi. Yaxşı. Şuna. Az bo'lsa tarbiya olganning foydasi bor. Ana. Ustoz ko'rgandigan boshqa gap. Siz hozir o'zingiz nima kasb bilan shug'ullanyapsiz? Qandaq? Mening asli o'rgangan kasbim operatorlik. Shundaymi? Ha. Keyin anandagin bu operatorlikni qilib turiblam bu san'at degan narsalarni qalbida bo'lganligi bir gerçi tırnaqsiz cho'g'da qilib qasma, ammo bizni bosh qo'yatmaydi bucha. Midirdirga bir yerdan. Aman chatoq chiqdi. Shuning bilan men bu apparatni tashlab shu xotinimga yelishga majbur bo'lib qoldim. Mikrofon. Mikrofonda. Mikrofonni. Endi mundaq bir gap yotıdı çoğu yerda. Maqol tamsilmi ya? Yo'q. Bu gap Abdullah Kam ve Mahmud Kam to'g'risida. Bu ikkisining eng oxirida o'rildi deganmaslik kelsak, ama ichki ahvolni sizga deb beray. Ma ikkalaniki atirtida bo'libmi Abdullah Kamning atirtida sizga o'xshash uslubga naqsh etilgan liqqida. Men erkinning fikriga qo'shilaman. Liqqida. İşkanlar iki taraf ötüp ölüp ne demekçi? Şuna asli burundan menden burun öğrenmek istedim. Şu qanday qilamiz ahırda bu bir atletik balını birisiga musabık saldığan iş. Oylasam Abdullah Kam'ninki ko'nglida bütün şu malmanchilik. Şuna sizni şahsen ben bundan malmanchilikqa tiqib qo'yg'im yo'qcha. Şuna meni atirtim kelsiniz. Meni atirtimda hamda sizning uslubingizdagi naqshidan bir talma yo'q. Gapim tugadi. Yüzü anmaydı, şu an yok. Manda erkeğin ama getiriyor. Asasen işlenmesen buldu. Lekin meniki ishingsiz. O ayol kishilar mı asasen yalan yapıldı. Lekin ben Manda gap. Ötümüz örüldü. Özani koyup bir tallığına. Bir ters masalaga duch kelib qoldim da. Talla. O'zbekiston naqshchisi Botir Qodirovning bir so'zi menga bek ta'sir qilgan. Meningdan bir kun burun shu san'at sohasiga qadam qo'yib qolgan, qadam qo'yganlarning hammasi men ustoz bo'lalar edi. Men bu shu qarashda. Ben qara bir teklif bereyim sana. Erkeğin nakşını yaxşı görse,
erkinning o etrafında şunchalik kuchli qo'shin bor. Sen agar uslubingni o'zgartib, masalan, flamenco, jaz, rock qilma desang, mayli. Inim o'zimning inisi. Ma bir. İkincisi, manda sliq bir naqshlarni aytma desang, Nurnisa xonim bor. Xotirjam bo'l. Mahmud Sulaymon bor. Mahmud Sulaymon apandim seni hattoki orkestrlargacha opirdi. O'chaqda ovozingni o'zgartmasang olmaydi. Men sana o'xshash naqshlarni bakchiq aytgan qiziq tajribam bor. Men seni yetaklay olmayman. Chataq yo'q, kelaver menga. Manday. Maqram. Abay sizga azroq ruxsat bergandim gap qildiganqa. Men o'rtirib ketdim buna deyishimga sabab Abdullah efendim abiyatim dedi yalğancı işenmang deb. Lekin ayol kishi yalğancı olsun, jafakash olsun, yaxshi olsun, yomon bo'lsin, mushundaq erkaklarni tuqqan-ku. Maya keling, mening bir qon keling. Şuna men şu meni tanlaydiganini bilib, kimni tanlasam mayli dedim qo'y. Ben sana hiç işimi kıt veremeyim usta. Fakat medet bir eleyim. Qani oxirgi tanlashingiz? Sallığına al. Ben yenilamkin Mahmud Kamni tanlaydi. Mening ko'yimga ben gücü ilham kuşkular Şirin Sübhanu naz bilen chiroyli degan naqshini chiroyli aytish tasda bu kishi ijoratini chiroyli qilib boqolmay mana endi Mahmud ustozning shogirdi bo'lib o'ziga yana bir chiroyli yo'l ochdi. Mahmud apandim bu yigitni chiroyli tarbiyalagan. O'zi Qashqar diyoridan ismi Amirzod Komil, ilm berimga qobil, tijoratda qilgan ko'pni qoyil. Bugun bizni qiladi mayil. Naqshiyatda men amibab lirik naqshlarni va o'zimning ijodiyatlarini aytishni yoqtiraman. Naqsh aytishdan sirт turmushda she'r yozish, ijodiyat qilish, do'stlarim bilan birga taqiyamshish, qatorliq ishlar bilan ko'proq shug'ullanaman. Endi Ipak yo'li sadosi programmasi qatnashishdagi maqsad 10 necha yil ish kirib turish jarayonida ichkirda naqsha hisoblarini qatnashdim, ba'zi natijalarga erishdim. Shu chog'da kalam bir o'y bo'lgan, agar yurtimizda mushkul xarakterdagi programmalar bo'lsa, men birinchi bo'lib tizimladim. Shu o'y bilan birinchi kun aytganda saqlab tizimlatdim. Bu qaytim bu programma qatnashdim va televizorga chiqganimda mening ota-onam va cho'nglar bilmaydi. Ular bir hayron qoldirdi. Programma qatnashganimga meni hammaning yo'ligini mening ayolim bo'ldi. Bu qaytim bosqichliq tanlashga o'tishga ishonchim bor.
edim chin dildan seni degandim men bu sevdim seni lekin canım meni aldırdın tashlab yiroqlarga kettin闭上眼睛想起你的情难忘记你我曾有约定啊长夜漫漫默默在哭泣心中无限痛苦呼唤你Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Enim tanış olaylı. Men Amirzod Kamil o'zim Payzod noyasidan hozir shaxsiy igilik bilan shug'ullanaman. Mushu men to'g'ri his qildimmi, xato his qildimmi? Balkim mush inimdimi azroq charchash bor. Baba. Balkim naqshni mashq qilma deb ya sal ortiqroq mashq qilyaptinglar. Har qanday kuni sizlar agar saniga tushdim burun chiqadigan bo'lib qolsanglar, cho'qim sari qo'pab, hech bo'lmagan jiqroq gap qilyapmisanlar, ovoz eshitmay qoldi. To'g'ri. Bu ovozda azroq eshitiladigan, andan ovoz muqimsizligi bo'lib qoldi. Balkim o'zingni his qildim. His qildim. Mushu musobaqa qatnash sababini sizga ta'sir qilgan taraflarni ichkarida o'qish xizmatlarini 10 yil turib o'shanda programmalarga qatnashgan o'xshash shakldagi shu vaqtda o'ylab agar yurtimizda mushkul shakldagi programmalar bo'lib qolsa birinchilab tiziltimada birinchi kun kelgan Hechqisi yo'q. Mushu sahnaga chiqqaningizning o'zi ham shu g'alaba. Buni keyin davomli terishim. Rahmat. Görüşürüz ya. Çıkılıp mübarek olsun, yakşı avazını yaptım, şu sahnede halkımızga alsağdım. Ipak yo'li sahnasi o'zimizni sinaydigan, kuy mahoratimizda sinaydigan yaxshi bir chiniq sahnasi. Sizga tepi fursatlar nurg'un. Amirzod, ishlaringiz qutuqliq bo'lsin. Birinchi darajalik mukofotimiz Sattava hasilni bozorga solgan G'o'lja Fahdin musulmoncha yelaklik ishlab chiqarishni ta'minlagan 200 ming yuan qiymatidagi avtomobil. Bu programmani samimiy shirkati Malayziyadan import qilgan Shubidin xoli biyatda erkaklar quvvat ichimligi alohida talab qildi. Oliy maktabga yangi qadam qo'ygan bu inimiz o'z orzusi va qiziqishi bilan sahnamizga yetib keldi. Abduvali Turg'un 20 yosh. Yishingizdan hayratingiz ustunga sizni qarshi olamiz. Kod o'ynash, rasm chizish, R&B naqshlarni aytish, naqsh o'rgandim, usul o'rgandim, bo'lgan kallam ochildi ham dedim. Nurg'unlarga boshla o'ylab baxmaydigan, boshla yangilik tipdagi narsalarni qilishni o'rgandim men o'zim. Dunyoning barliq buloq-buchqoqlardagi mod naqshlarni o'zim anglab, texnikani saviyasini o'stirib, kelyapman. O'sha vaqtda tirishib kelyapman. Ben to'liq ishonch bilan keldim. Cho'qim bir yaxshi natija ola olayman deb ishlayman.
Yeah. Yeah, that's right, come on. Kolumda gitar biz konuşkan konuşacaklar. Kaygı azaplar içinden akşa etmektim ben. Unutuş için hicran peygan arasıyla seni. Lekin aciz geldim simayı hıyalımda Leyla. Ettim vapasız seni sevgilim buldum hata. Ettim vapasız bir alaydım bu halini sana. Ettim vapasız muhabbetim ya. Ne çok kılmaysa vapa sevgilim. Şunda bir aldım çakızlı. Bergenmen şunda yüzsüzge könlümni. Sevgenmen şunda bir aldım çakızlı. Bergenmen şunda yüzsüzge könlümni. Sevgenmen şunda bir aldım çakızlı. Aldım çakızlı. Bergenmen şunda yüzsüzge könlümni. Sevgenmen şunda bir aldım çakızlı. Bergenmen şunda yüzsüzge könlümni. Sevgenmen şunda bir aldım çakızlı. Aldım çakızlı. Bergenmen şunda yüzsüzge könlümni. Assalomu alaykum. Ben öğrendim. Aleyküm assalam. Ben öğrendim. Siz aylandınız mı? Ben aylandım sizge. Siz aylandınız mı? Ha? Ras aylandınız mı? Ras aylandım. Bana aylandınız mı? Ha? Siz de Allah dep gelgeniz oldu. Rahmet. Özünüzü bir tanıştırasınız. İsmim Abdeli Turgun. Bu yıl 20 yaş Ürümçi'den. Abduveli mush naqshni o'zi ishladingmi? Bunun hamda muzikasi Koreyalik Miblaç grupusunun muzikasi hamda. Buni men hamda Özleştirgan. Özleştirib, ahang piraqlarni butunlay o'zgartirib, tekstni o'zim qayta yozib ishlashga chiqdim. Mushni naqshga tayyorlik qilib qanchalik bo'ldi? Mush naqshni o'zgila. Uzoq bo'lib ketdi. Aslan sending bu qiyofatimdan chiqmaydi. Men texmo o'ylamgan shaklda qilaman deb o'ylagan lekin yani jiddiylashib qoldim. Men o'zim degandek bo'lmay qoldi. Mayli. Bu muhim emas. Sana yana fursat bor. Chunki Nurnisa xonim bizga vakolatan sen uchun o'rindiq aylantirdi demak sana fursat bor degan gapda. Şu ustazlarımıznınki hemmisi, efendimlerinin hemmisi şu yaxşı, endi yaxşı bo'lib qolar. Mana yaxşı bo'lib qolar, ovozliqi bir temtirmay, o'zini bir to'xtatib qolar degan bir umidda saqlab qoldik. Hammamiz. Shu men shunda qilyapman, yo men putum. Men mana shaklda aytmoqchi edim-ku mana shuni. Hozir mana naqshimiz R&B uslubida aytildi.
lekin shu R&B uslubida aytganda buning melodiyaniki agilishimiz intayin ko'p bo'lg'achqa shu ravon ilib berilsa masalan o'zingizning aytishga yoki bizning anglashqimi toza ravon bo'lmaydi. Bu jihatda ko'proq diqqat qilib ketsangiz, undan boshqa hamda bizning shu san'at beg'imizda har xil gullarning bo'lishi kerak, har xil uslublarning bo'lishi kerak. Masalan, siz R&B uslubidagi naqsh aytdingiz, yana boshqa naqshlar hip hop uslubida esa hammalar bir xil ommabop usulda yoki xalq naqshlar aytib olsaqmi, beg'imiz har xil gullar bo'lmaydi. Shunga mening orzuyim hamda masalan rock uslubidagi jaz va yoki har xil uslubdagi naqshlar maydonga kelsa, bizniki hammalarniki shu san'at beg'imizniki gullanishiga intayin zo'r foydasi bor. Shunga meningcha siz bugungi shu naqshni aytish jihatda balkim boshqa apanimlar mes qildi, nurg'un yetarsiliklar sodir bo'ldi. Bu hech qisi yo'q. Bu o'sib ketish mezgilida yüz berdiğen normal ahval. Benim akısımda, koşunumda, mışında ustazlar, ben için yardım kıldığın, siz için yardım kıldığın adamlar naidecek. Kılan. Şu, ben karanlıkam, R&B usulü şu ritim blues'un kelgen. Ritim birinci, lekin şu melodiyanı çıraylık, ravan aylandırıp koymuşsunuz, kulakka sel tek gidip kaladı. Şuna bek dikkat kılın. Bir qadamni baldur bassangiz, muvaffaqiyatga bir qadam baldur yiqillaysiz. 20 yoshingizda yaxshi bir tarbiyalanish muhitiga, Nurnisa Abbosdek kuyimchan bir ustozga erishdingiz. Fursatni qadrlab, yaxshi shogird bo'lib, armonlaringizdan gul ichildirgaysiz. Abdualijon, xayr qilsin. Çin Nuri Biyopen Texnikisi Sultan Zavı'da işlengen güzellik minin Çin güzel girim buyumları mahirlağa ahmet dileydi. Bu programını samimiy şekilde Malaysiyadan import kılan Şubidin Xali Biyyette erkekler kuvvet biçimligi alayda talep kıldı. Salmaq qadamlar bilan kirib kelayotgan bu kishi O'tmakan Turpanning keldi. Osman Qosim bu yil 49 yosh. Yuragida bir o't bor. U bu haroratni naqsida ifodalamdi qandoq? Ya'ni birlikda anglab baqaylik. Men kichigimdan tortibla ota-onamning ta'siriga uchrab bir dehqon naqsh qilgan. Chunki men 6 yosh, 7 yosh chog'imda otam akordeon ravot chalatdi. Apam bo'lsa naqsh etib o'ynaydi. Shu chog'larda yezlarda o'yin qo'yib, yezlar tushgan chog'da men keyin ergashib maqatdim. To'g'a o'yinlarni tang do'rab etib, bo'libmi oqshomlari kino ko'rsam, ertasi maktabga kelib kinoning naqshini do'rab o'xshab etib turardim. Kichigimda tutib olish qobiliyatim yaxshi bo'lg'achqa, kinolarning naqshlarini odatda asolimlarda naqshini etdim. Har kunda 2 qatim naqsh etmasam, mening kunim o'tmaydi. Shuningcha naqshga bak qiziqman. Bu qatim musobaqada men 90% umidda bu qatim musobaqa qatnashman. Yana birisi, shu musobaqada men birinchi, ikkinchi, uchinchilik kirishga tirishman deb o'ylayapman. Bunga ishonchim komil. Uğurlar kaçmışsın aklımızla Ovam değil hem beni kılmaylı tele Uğurlar kaçmışsın aklımızla Ovam değil hem beni kılmaylı tele Non elip yürümeyli İnsafsızlıkta koyaylı olanın
gemini uyep Nam elip yürmeyli insafsizlikta Koyayım ovanın gemini uyep Birlenip ütümüz dilda Vaktif için Türsek beden Birlenip ütümüz dilda Vaktif için Türsek beden yaşap Ütüp ket alemden Ütünüp kalar Adem bulup yaraldın Ademdek yaşap Ütüp ket alemden Ütünüp kalar Adem bulup yaraldın Ademdek yaşap Ütüp get alemden Ütünüp kalay Ütüp get alemden Ütünüp kalay Assalamu alaikum. Ve aleykümselam. Qani bir tanışıp çıkaylı. Turpan diyar Çiçan bazardan kelgan dehqon naqshchi Osman Qasim bo'laman. Osman Qasim xeyli pishqon naqshchidak qildi asli. Sizdan ben kechirim so'rayman. Ko'pincha ko'plikni ulab aytayman. Aynaq boqimiz bu ya. Ko'pincha ko'plik borda. Hey shu birimiz kamdak qildi. Ma'lumlar paqirmagan o'rinda buzluqqa o'xshaydi deb to'xtab qolgan. Biz yana bo'miki deb o'tirib, siz tugab qolgan o'xshaydi deb ay istay. Asli bu naqsh tanlashdimi? Azroq xatolashgan yerimiz bor. Men shu boshqa millatlarning naqshlarini Uyg'ur naqshiga o'xshashsa yaxshi aytadigan. Asli tayyorlagan bir naqsham bordi. Asli shuni etsam bo'pti. Men endi o'zimizning yurti Xinjiang bo'lg'achqa Uyg'ur naqshasam yaxshi bo'larmikin deb mana naqshini o'zim ijod qilib aytgan naqsha. Bu ijodiy naqshga muzikasi o'zimdan o'zim ijod qilgan. Rahmat. Rahmat. İcadiyatda hiç çatak yok. Ovoz mı shuncha sizlik yaxshi. Biroq musobaqa tayyorlagan naqshida biroz ilqi adamni hayajon soladigan bir nuqta bo'lish kerak ekanda. Anda biz şu hayajon soladigan naqshamdan bir ko'plik aytib beraymi? Mush fursatda ash naqshni anglab qo'yaylik. 地心河马1万9浑身是胆雄赳
舍言，佛交朋友，千百万战，会营中，日令不好，风雪来一个钟，马要把冷暖，时刻记心头。Haqiqatan afsus. Siz bilan yana hamkorlashgan fursat izlayman. Rahmat, rahmat. Osmonjon, siz chiqqan naqshchi. Mushu suzuk ovozingizz bilan shu 15 yil burun o'qigan naqshlaringizdan birini o'qigan bo'lsangiz, boshqacha bo'ladi. Nayda afsusliman. Bizningki 4 muallimning tanlamoqchi bo'lgan o'quvchilari to'shmagan ahvol ostida mushu sizga o'xshash o'tkatgan yoki bir yaxshi tanlay olmay qolgan yoki biz afsuslanib qolgan ba'zi naqshlarni qayta saniga aytish fursati bor. Biz shu vaqtida mush fursatni izlaylik. Bo'ldi. Bo'ldi. Siz turpan jiroq bo'lmagan ekan, telefon nomeringizni qoldirib qo'ysangiz biz aloqalashamiz. Men kunlik kelib turman. Haq yashash insoniy burch. Osmon Qosim 20 yil burunla söygün, erkinlik, nazirkomdek lentalara dang chiqargan cho'lpon edi. U o'zining hayot muğlarini bizga taqdim etdi. Sahnimizga kelganingizga ko'p rahmat, Osmon. Çin Nuri Biyopan Texnikisi Sultan Zavut'u işlengen güzellik menin Çin güzel girim buyumları mahirlarga omad tilaydi. Programımızda devlet dereclik ekologik rayon Kelpin Nahiye Tağbağırı'na joylashgan Kimiyelik doğrulardan hal, bulgangan havadan hali, süpersiz buğdaylardan hali, bulgangan sudun hali, ozuqluq madla köydürüp itlishdan hali. Sap tabiiy un ishlab chiqarayotgan El Nuri unchiligi alohida qo'lladi. Tabiiy yemeklik, sağlam demeklik. El Nuri. Bu programı bilan hamkorlashgan Tilak Zanjirsimon tez tamaqxonasi ko'rilmanlarning ilmiy ozuqlanishini samimiy umid qiladi. Bu yerda erkaklar quvvat ichimligi samimiy askardir. Programımız hozirda boshlanadi. Iroq musofirlarni bilsak, güzel Korli diyordan sahnimizga yetib kelgan bu yigit diyor g'ayrat bo'ladi. Inson hayot yo'lida nurg'un tanlashlarga duch keladi. Tanlashning o'ziga g'ayrat kerak. Sahnimizga chiqishqimi g'ayrat kerak. G'ayratli bo'ling diyor, g'ayrat qiling. Sizga omad tilaymiz. Milliy uslub naqshlar va Yevropa uslubi naqshlarni yoqtirib olmayman va aytman. Mijaz xarakterim yerga besar chiqishqa mamlakat ichki sirtida nomi chiqqan moda muzika atroflarining cho'ng kichik konsertlarini izlanib yaxshi ko'rib ko'raman. Mushundaq fursatning kelishini uzundan beri kutayotdim. Ota-onam shundoqla atrofimda do'st birodarlarning qo'llashtirib istaman bu programma qatnashdim. Bugun musobaqada o'zimning qobiliyatini yaxshi joriy qildirishman. Yulduzlardek çaxnıgan, appak qardek yağmıgan, miskin güldek axmıgan, yaşlı çağıpsan sen neden? Yulduzlardek çaxnıgan, appak qardek yağmıgan, miskin güldek axmıgan, sen neden? Özlem yürüdüm seni ben her yan, baka girdim
bo'lsam sen nada sen nada havday turib qumlarda ko'chgan ayda yurib yulduzda ko'chgan shirin tatlı xiyolga cho'kkan yashashag'imsan sen nada Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismim Diyar G'ayrat. Korwa Diyardan keldim. Bu yil 28 yosh. Nimkasi qilsiz? Aqsu viloyatlik Madaniy san'at maktabining milliy muzika kasbini bitirgan. Hozir Korlida ommaviy ko'ngilli so'rovlarda ishlayapman. Sizlar bir muzika tiratmi yoki o'zingiz yolg'iz? Biz bir muzika tiratpa. Siz ne muzika chalasiz? Tambur kasbini o'qigan. Gitar chalaman. Ama shunda his qilib so'rayapman. Bu tez ishgancha bu. Endi bag'ansir his qilyapman men shu o'rinmaslik, tanlash masalasi uchun yomon tez ishgan bu. Haqiqatan. Ha. Bu naqshni o'zingiz yozganmi? O'zim yozganim. Ha. Muzikasini o'zim ishlagan. Boshqa kasbga, boshqa naqshchi bolalarga o'xshash orzu umidimiz bilan shu ota-onamizning qo'llashi bilan mish yosh kaycha aran bardoshlik berib kelyapmiz hamda. Davomli bardoshlik bering. Programma rejissyorlari bilan maslahatlashib, hamda eng oxirida planimizda naqshdan muzika tirat qilmoqchi eng oxirgi bosqichga kelgan chog'da. Bu bizningki terishadigan bir nishonimiz. Shunga bak yaxshi bo'ldi. Men o'rlanmay qolganligimdan intayin afsuslanaman. Shundaqdimi Nurdin xonim siz uchun o'rindiqni rahmat. Bunisi adimizga rahmat aytaman. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Rahmat. Mayli qaysi ma'lum bo'lishdan qat'iy nazar tanlanganing yaxshi bo'ldi. Muborak bo'lsin. Yer g'ayrat yoshlikning eng jo'shqin paytlarida dilig'i g'ayratni yar qilib, yaxshi bir ustozga erishdi. Mana endi Nurnisa xonim uning orzu istaklarini amalga oshirishiga texmi g'ayrat ato qilg'usi. Birinchi darajalik mukofotimiz Saptava hasilni bozor sog'an Qo'lja Farqil musulmoncha yelaklik ishlab chiqarishi ta'minlagan 200 ming yuan qiymatidagi avtomobil. Qani diqqatimiz keyingi bahirimizda bo'ldi. Güzel milk tağları ismini anılsımı kişiga bir xil jushqunliq, ruh ato qiladigan ili tağlardan kelgan 26 yoshlik bu yigitning ismi Aman Ali Ahad. O'zimi shuncha jushqun. Qani bizga yoshlik sadolarga jo'r qaysi kuyni ilib keldikin? Mening alaydiklarim bo'lsa, men muqam, xalq naqshi, ommabop naqshlarni shularning o'disidan chiqa olmayman, ham shularni yoqtirib aytaman. Mening hammadan bak qiziqib aytadiganim bo'lsa, o'zimning yaxshi ko'rib tanlagan kasbim muqam bilan xalq naqshini, ya'ni ommabop naqshlarni yaxshi aytib o'disidan chiqaman. Yaxshi aytalayman. Mening bu programmaga qatnashishimga sabab birinchidan sahna ko'rish. 3 yil o'qitdim, 3 yil jarayonida qanchalik o'rgandim, bu sahnada bir jarayon qildirish ustida nimalar jihatlardan kam shu sahna orqali to'liqlab ilgirlash. Mushunga hamda qatnashishni niyat qilib ketdik. Mushun yaxshilig'i natijalarni erishishga tilakdoshman.
Kuyar merdon merdona Çaran utirdi pervane Kuyar merdon merdona Sevmezliğe ey dilber Ay
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalomu alaykum. Ha, endi o'zim tanishtirib qo'yapman. İsmim Aman Ali. Yani o çirek şairlik bilan mutavattir işledim. Nilqinayishdan keldim. O'qigan kasbim muqam bilan naqsha. Ko'p rahmat, cheksizga rahmat, rahmat. Muşu men en yaxshi ko'rdigan gitar ve dutlar qatorliq muşu ikki soz bilan bu naqshni aytdi. Yengil, pokiza o'rindaldi. Naqshini men aytdi. Hissiyat bilan yig'ir yeniki bor. Tınaqlari joyida. Shunday yaxshi bo'ldi. Rahmat. Bu naqshiningki yuqori yermi bor. Ne, to'g'ri. Tuvandimi? Xili tushadigan yer bor. Ondan kuchliroq aytadigan va ojiz etishga tegishli nafas o'ynaydigan, nafasni kuchli va ojiz ham muqam kasbida o'qigandan keyin buni bir oz yaxshi bir taraf qildim. Ovozing siliqga. Mikrofonni sal yaqinroq qilgan bo'lsang, masalan, tuyan ovozlar to'g'ri chiqibdi. Birla o'rinda muqim tutib olsanglar, naqshchi bolalar. Biz ham kuchliroq talab qo'yapmiz sizlar uchun, lekin yaxshi bo'ldi, juma. Rahmat. Men sizning ovozingizni bek tatliq ko'rdim. Shirin, shundoq tatliq. Yumshoq. Rahmat. Unda olsa gaplarni qilmay, biz o'zini tanlashga qo'yaylik. Biyatda erkekler kuvvet içindeki samimi asker. Programımız hazırda başlanadı. Abdullah Abdurrahim efendimi tanıdım. Allah. Bir saçmalık yaxshi. Baharga mushtaqliq unutilmasdi, uzilmasdi. Aman bo'lsa biz mangu kuylaydigan kuy. Aman Ali bu kuy bilan Abdullah Abdurrahimga shogird bo'ldi. Buningdan keyingi bugungi safaringizga texnik ko'p bahar tuyg'ulari hamroh bo'lsin. Çin Nuri Biyopen Teknikisi Sultan Zaltı'da işlengen güzellik minin Çin güzel girim buyumları mahirlarga ahmet dilaydi. Bu programını samimi şirketi Malaysiya'dan import kılan Şübidin Hali Biyet'te erkekler kuvvet biçimligi alaydı talep kıldı. Güzel atıştan bir yigit yetip geldi. O Sanat Institutu'nun muqam kasbida o'qiydi. O bizga anılar kuylangan esil bir kuyni elib keldi. Qani qarshi alaydi. Naqshetishga alaydiligim bo'lsa, ovozim jonliq, undan boshqa hissiyot kuchaytirish qatorliq alaydiliklar bor. Oilamning menga bo'lgan ko'z qarash bo'lsa, oilamdagilar ish qilib, mendan yaxshiroq bo'laydi deb o'ylayman. Shu butun umrini faqat men uchun atadi. Mening shu kasbim uchun shunday atadi. Yana rahmat aytaman otamga. Musobaqa qatnashdiki, erishgan natija qanday bo'lib o'tganda, chuqur chempion bo'lishga tirishim. Hech bo'lmaganda ularning qatoriga kirishga ishonchim bor.
bağrımğa ey anlamsız sözler yürem sen anlamsız sözler yürem sen Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizani bir tanıştırib etsen. Assalomu alaykum. İsmim Hüseyncan Atışdan. Bu yıl 23 yaş. Hazır mush maktabning bu yil muqam kasbiga qabul qilinib kirdim. Biz o'rlanmasligimizdagi sabab yuqori ovozga kelgan chaqda ovozingiz azroq eshitilib ketib qoldi. Mushu tankashning eng beshida tambir bilan bir neyning ikkisining bir tankishib ketganligini shu ikkisining ovozi tang emasga qara. Sen birinchi kubletida ovozining to'g'ri chiqmasligiga sabab bo'ldimki deyman. To'g'ri. Tambir bilan kelayotgan neyning ikkisini tuzalmagan sozlarga bu ikkisi jozlar. Tambir egiz. Shu seni sal qaymoqtirib qo'ygandek turdi. Qo'shimcha melodiya olimi deb nega? Qaydirib yutib qopdi shu. Ovozni aldab ketdi-da yana. Bu 5 muqaddima bo'lgandan keyin uning birinchi qitimda qo'shimcha melodiya edishnikdi. Shu tang bo'lgan bo'lsa-mu unda xatarlik ish chiqmasdi. Bo'pti kelar qitimlik musobaqalarda sozlarni tuzib, toza bechilanglar darjima sozandilarga.
I promise you I'm always there. Hayot to'limi uzun yo'l. Hayotda sinoqlar to'la. Sinoqlarga jur'at qilishning o'zimi bir g'alaba. Xayr, Husanjon, ishlaringizga utuq tilaymiz. Omon bo'ling. Çin Nuri Biyopen Teknikisi Sultan Zavtı'da işlengen güzellik menin Çin güzel grim buyumları mahirlarga omad tilaydi. Bu programını samimiy şirketi Malaysiyadan import qilgan Shubidin xoli biyatda erkaklar quvvat bichimligi alohida talab qildi. Programımızda davlat darajalik ekologik rayon Kalpin nahiya tog' bag'riga joylashgan Kimiyalik doğrulardan xoli, bulg'angan havodan xoli, sifatsiz bug'doylardan xoli, bulg'angan suvdan xoli, ozuqliq modlar ko'ydirib etilishdan xoli. Hisob tabiiy un ishlab chiqarayotgan Al Nuri unchiligi alohida qo'lladi. Tabiiy yemeklik sog'lom demaklik. Al Nuri. O'qituvchilarimiz haqiqatan tirishchanki. Bular mana shuningdek sahnalarda o'zini namoyon qilib, yaxshi fursatlarda texnik ko'p mahorat yetishtirib, texnik ko'p avlodlarni tarbiyalaydi. Bu yigit Urumchida musiqa o'qituvchisi. Ana biz uning yurak sadolariga quloq solaylik. Naqshetish, men kichigimdan naqshetishni nihoyat yaxshi ko'raman. Ham chalg'a asboblardan gitar, pianino va qatorliq shu chalg'ularni chalishni intayin yaxshi ko'raman. Va boshqa qiziqishlarim intayin ko'p. Meningki bu musobaqaga asosliq qatnashishdagi maqsadim uning ustiga o'zim kichigimdan san'atga bak qiziqishga sahnlarga chiqib fursat chiqib bo'lmay qoldi. Yana sahndan uzoq muddat qolib qoldim. Shu Yipak yo'li sadosi musobaqasini olgandan keyin qatnashib beqish istagi bilan bu musobaqaga qatnashdim. Ben bu musobaqaga faqat qatnashib beqish istagi bilan qatnashdim. Meningki zo'r natijalarni ola olganimga o'zimga ishonchim komil. Sözlerin safın calası ona. Yüreğimin dert ağlası, kalbimin mumni nalası. Sözlerim safın calası ona. Hasretlerim içke yutken, derdim aytalmay bir kitken. Mening kelishim zor küçken ona. Hasretlerim içke yutken, derdim aytalmay bir ketken. Mening kelishim zor küçken ona. Yüzleri yorug oyligim, mening yo'qotgan boyligim. Yüzleri yorug oyligim, mening yo'qotgan boyligim. G'animatim chiroyligim ona. G'animatim chiroyligim ona. Yürmegenim, devru devran sürmegenim. Yeyrep bunup yürmegenim, devru devran sürmegenim. Öysüm gidem devun gülmegenim.
Yalnızım tenha insanım, so'nggi so'zlari armonim, ona. Başında tükmen taşları, balayu külfet taşları, taştan kattı berdoşları. Başında tükmen taşları, balayu külfet taşları, taştan kattı berdoşları. Ana. Sokim cinginem, endimen güge cinginem. Yuvaşginem, mu'minginem, ana. Yüzler yarık ayligim, mening yo'qotgan boyligim, ganimetim chiroyligim, ona. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani enam. Mening ismim Erkin, familiyam Abdurahim, o'zim yurtim Urumchi shahridan. Men Shinjang san'at institutininki kino, televiziya, drama fakultetini aktyorlik kasbini bitirib, hozir Urumchi shaharlik 19-boshlang'ich maktabda muzika dars beryapman. Sizning ovozingiz haqiqiy chiroyli ovoz ekan. Meni hatto yig'iltiryapsiz. Men bir o'zim baldo'roq o'rilib ko'gash bir nim qilay deb o'yladim, lekin bardoshlik berolmasligimdan ansirdim. Chunki bu naqshining tagiga faqat onasi yo'qlalam his qila oladi. Men his qildim. Shu hisni siz his qildirdingiz. Sizda yaxshi alaylik varki. Birisi to'g'ri tarafga o'tdan maqom tushdingiz. Anandan keyin yuqori tarafga mo yaxshi alayligingizni joriy qildirdingiz. Bugun taklif tamtirab ketib qoldim. Men o'ylayman 100%dan 30% etim deb o'ylayman. Shundaymi? Ovozim bek jiddiylashmaydi bugun. 30%'іңіз мүш болса, қалған 70% qo'shilsa farqlab ketamdi nima? 70% qilgan bo'lsa, tomoshabin o'rildi. To'g'ri, to'g'ri. Keyingi bosqichlarga kuchayman. Endi ukam yana bir narsani so'rab qo'yay. Xo'sh. Sen odatda shu Botir Qodirovning naqshini ko'proq yaxshi ko'rdigan, yaxshi aytadigan o'xshaysa, Yaqi, men Azodbek, Botir Qodirov, Alisher Foyiz deymiz o'zbeklarning naqshchilaridan. Yana shu sizning naqshingizni men yaxshi ko'raman. Erkin akamning naqshisini men yaxshi ko'raman. Mahmud Sulaymon akamizning naqshisini yaxshi ko'raman. Mening aytadigan uslublarim intayin ko'p. Hozir sen bizga bir kuplet boshqa bir naqsh ayt. Mumkin bo'lsa, Erkin akamning naqshisini shu Abdulla akamizning az-azdan bir baştan kileye. Chonkirosi nalamas bir kerare rakurban Chonkirosi nalamas bir kerare rakurban Abdullah akımızdan. Tekstil hata yapmaz geçirirler. Mayli, mayli. Her zaman yenimdedir siz, ana canım, ana can. Yenim vicdan yenimdedir siz, ana canım, ana can. Her zaman yenimdedir siz, ana canım, ana can. Men
500 yıl yana. Tekstil okumaydı ki ben. Sen oldu. Adımlarda sel ustatık koydum keçiringlar. Yaxshi. Nima uchun ashta ko'p qirliq bo'la oladi bilamsizlar? Aktyor. O basışda öteki qiliqmadi. Yo'q, bunda bir ish bor. Shu bir necha aktyor menga ancha bagis qilmadi, men qo'rqib o'tirib turaychi bu. Yo'q. Tanlash tanlamaslik o'zingizning huquq o'tab ketgandi. Biz o'yrildik emas, huquq sizga o'tdi. Ammo 3 efendim uchun men ancha-muncha ha u deyish berma. Gap yo'q. Beşide kim örülgendi fakat köremeye kapaldım. Uni deb bermayman. Uni deb bermaymiz. U muhim emas. Beshida men o'rilgan qanday qilding ha? Mening axir Erken Abdullah. Yürümegenim, davra sürmegenim, yeyrep bunep yürümegenim, Anılağa yüksek medihlerimiz üzülmeyin. Bunun için yakını köp medihlerimiz anılarımız için yanaraydı. Erkin Abdurrahim Moğluk naqsı bilen bana endi Erkin Abdullah'ın şagirdi oldu. Sizge tekini zor utuqlar yar bolsun. Güzel kışının zinneti, oppoq qardek aq tilaklar yig'ilgan İpek Yolu Sadası programımız öz nişanını unutup qag'indi. İpek Yolu Sadası programımızdan nişani el arsidagi san'at maysilarini bayqab chiqib, xalqimiz ko'ngil shodliqi uchun xizmat qildirish. Kelar sondagi sarxil mayirlarning sarxil numurlarini qo'ldan bermagaysiz.